Nima? Nima farqi bor? Nima Taraf farqi sotasiz. bor? Qanaqa sotmoqchisiz siz? Anaqami, лоток gaplashib beraymi yo yurib sotasizmi? Keyin aya, somsalar nechi puldan? Xola, somsalar nechi pul? Yaxshi sotib oling. Bosdik. Like. De somsalar keldi, somsalar deb baqiring. Baqiring. Somsani zo'ri qalbimni quvuradi deb baqiring. Nimaga bittaga olib keldinglar mani? Ataylab qo'ydim. Ertalab kelishingiz kerak edi. Murod ataylab qo'ygan. Bu yomon rolni o'ynaydi bu faqat. Yaxshi rolni chiqmayapti, o'shaning uchun somsa sotyapti. Men hamma e'tiborga ega bo'ldim. Rosa shirin, duo qilaysiz. Yo'q, men shu ukamga yetkazib qo'yaman. Bola yomon qiynaydi hammani. Nima siz yomon rolga chiqyapsiz? Endi shunaqa rol berishyapti-da. Somsalar bor, Baqiryapman-ku, yaramas. Ha, somsalar bor, somsalar. Ketdik. Rasmga somsa olmadingiz-ku. Sotuvchilarga ana birinchi отзыв. Yaxshi ekanmi? Yoqdimi? Siz yomon rolingizni olib keling, ikkita bering. Yo, nima deysiz endi? Kimdir o'ynash kerak, kimdir xalq qalqishiga ham qolish kerak, to'g'ri? Mana sizni konkurentingiz. Ishni o'ldiryapti, biznesni o'ldiryapti. Qarang, keling. O'ldirmaydi, ketaveradi, hamma nasibasi. Lekin ham bizneslarni o'ldiryapti. Karvon bo'lsa. Voy, kenayam ayya narsalar sotar ekanlar lekin. E, ani storiesga qo'yib sotib olsa bo'ladimi shunaqa? Yo'q. Bittalab sotishlari kerak. Voy, yaxshi ideya berdi. Noto'g'ri. San chakagin o'chir. Men odammisan, buni odammisan. Safar seni ham yoqishdan. Menga shart berayotganda o'ylab, shart bering, chunki любой shartingizni bajarishim mumkin. Chunki chapani bolasiz, to'g'rimi? Chorsuli, shaharli bolaman. Bekorga Chorsuga olib kelganim yo'q, o'rtoqlar. Nimani videoga olyapsizmi? Yo'q. Kassa topshirishlari kerak. Ha. Voy, opajon, rahmat, rahmat. O'zlariga o'xshab pishirmagan. Bu lekin ovqat joyiga olib boryapti. U yerdagilar meni haydab yubormasa bo'ldi, raqobatchi keldi deb. Somsani yemasin, bu dunyoga kelmasin. Issiq somsalarimiz bor. Kim yeydi? Kelinglar. Somsacha Somsacha. nomi. Yaxshimi zo'r? O'xshadimi? Yaxshimi? Ana, zo'r ko'rdingiz. Lakatsa ko'kshadi. O'z pishirgansiz. Yo'q, o'zim pishirmadim. Поварлар baraka topsin, men eplolmasdim aniq. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Bashar musofir bolasi, ko'p narsa aytolmayman. Qiynalganingizni ko'rib rahmim keldi. Man to'g'risini aytaman, ko'zim yetmadi. Shuncha ataylab mashinadan tushganimda avval edi mashina. Mana haqiqiy подделка emas. Не поддержит bir narsa платеж deydi-ku, unaqa narsalar yo'q. Murojaat beradi. Uni ham olasan. Bering, uni ham berib oling. Hech narsa qilmaysiz. O'zi yaxshi. Bugun to'yga bormasam ham bo'ladi. O'rniga boshqa qo'yib yuboray ekan. Chiqdi-da. Ilohi amin. Topgan tutganingizga baraka bersin. Yomon rollarni mazza qilib o'ynang. Buyog'iga yaxshi-yaxshi shartlarni bajaring. Lekin qiyin ekan o'rtoqlar, oson emas ekan. Boshimdan o'tkazib yana ham bildim, sotuvchilarning ham joniga to'zim bersin. Somsalar bor, kelinglar, maza bo'lib oling. Ha?